99-minut. Bo'pti bo'lmasa. O'yinni yakuniga yetkazadi. Ha, bo'ldi, pishdi. 30 sekund o'tdi o'zi. Tarixga yozildi bu o'yin. Haqiqatdan ham. Biznikilar tashlagisi kelmayapti bu to'pni. Lekin bitta urib qo'yadi. O'zi jahon chempionatida o'zi chiqdimi yo'qmi o'zi O'zbekiston? Yo'q, chiqqan yo'q, chiqqan yo'q. Chiqqan yo'q. Mana tarixda Obid akani gapini ya tarixga. Yo'q, nega qara? Tugasin, tugasin. Tugasin, tugasin. So'ng qarshi deydi. 88. 88. Bo'ldi, yutdik. Yutdik, yutdik. Ya lekin baribir zo'r. Savr bog'i. Молодец, zo'r. Chempionat. O'zbekiston. Sabr de, sabr de. Yo'q, lekin baribir zo'r lekin. Shuni Молодец. Hozir, hozir. O'yna, bot orqamda o'tiryapsiz. Bitta o'ynaysan, bitta o'ynaysan. Buni o'ynayman, mayli. O'ynayman lekin, mayli. Ancha bo'lgan. Va nay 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 nay. Молодец, O'zbekiston. O'rtaga qarang, o'rtaga. Shubacha ushladi lekin. To'rtta gol qaytar Obid aka. Молодец, zo'r. Alpomishlar keldi. Men kelgandan keyin to'rtta gol qaytar Ajbachchi. Hamma bitta qarsak chalsin. Давай, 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 давай. Hamma qarsak chalsin. O'zbekiston, молодец, давай. Ey, do'stlar, молодец, qarsak chalaylik. Qarang, ey, telefonda ko'ryapti bular. Ey, mana, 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 ishonmaysizlar. Ey. Yo'q, gol bo'lmasa ham niya qarab? Можно. Ey, bor lekin dasturxon. Ey, Jahon chempionati. mana, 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 mana. Jahon chempionati. Ey. Главный rolda darvozabon. Darvoza bor. Qara, qara, qara. Ikkita golni qaytardi. Telefonda ko'ryapti. Ey. Молодец, zo'r. Haqiqiy Fanatlar. O'zbekiston fanati. Ishda, ishda. Kuch bo'ldi va men dunyodagi eng baxtli sharhlovchiman chunki O'zini maqtab qo'ydi, davr. Yo'q, yo'q, yo'q. Eng baxtli sharhlovchi. bilan o'tkazdim chunki jamoaning 6 yildan beri matbuot Jahon chempionati o'zi. O'sha Bugun. Ey. Endi